Bu Nima deyapsan? Men ishlar degani kim? Men Nima deyapsan? Men muxlisman aka, nima o'tib odam dug'las. Arnang moshinimi? Aka chetkonda. Assalomu alaykum. Men jomon muxlisingizman-da, sizni tanib qolganimcha to'xtatdim-da. Qo'shiqlaringizni ham eshitaman. Kibrmisiz? Bitta tushing ham bitta. Men hayotda bir ko'ray. Yomon muxlis. Lekin qo'shiqlaringiz yomon aytgansizda bor-ku. Dilbar, ey, dilbar, yorone degan qo'shiqlarni ham yomon jondirgansiz. Muxlisingizmi? Bitta esdalikka rasm tushsam bo'ladimi siz bilan? Ana tilpanim meniki mijab kutibdi oshnam. O'sha siznikida tushsam bo'ladimi? Oy, oy, oy. Chiqsin. Ha, men niyat qilyapman, chiqsin, menga ham chiqsin. Assalomu alaykum qishloqdoshlar. O'zbek kinosiga yangi qadam qo'ygan Zarina Nizomitdinovani ko'rib qoldim. O'zbek bitta qo'l Nizomiddinova emas. Zarina Nizomiddinova emasmisiz? Aktrisa emasman. Hazil. Shahlo Ahmedova, o'zbek. Otiniz Zarina-da? Ha, bo'ldi. Zarina Yo'ldosheva ekan opamizning oti. Ya, otingiz Endi Kerak, vaqtimiz kam. Aka, siz- Mayli. Ha, mayli aka, keling. Ekan, to'xtab Men turing. muxlisman. Kinolarni ham ko'rganman, hammasini ko'rganman. Suygidan kuygan muhabbat, o'tini yo'qolgan, qo'yi yo'qolgan odam kinosi chiqdingizmi siz? Zarina kim edi ot? A, Zarina Yusupova. Bo'ldi. Ha, Nima deyapsan? ha, aka, nima? Men bu Nima deyapsan? men ishlar degani kim? Men Nima deyapsan? men muxlisman aka, nima o'tib odam dug'las. Kim bu? Men muxlisman deb turibman. Men kinoni ham keyin aka ketsin. Bitta uyda olib men kinolarni ko'rganman deyapman aka. Nimaga kelding? Nimaga? Rasm tushgani Tush keldim. rasmga. Bo'l. Tush. Aka siz ko'rinmang. Iltimosda sizni muxlisingiz emasman-ku men. Bu kim nima ish qiladi aka? Doirachi og'a. Doira, doira dog'asimi? Doira og'adigan doirami? Ya, ya, a, men bu men aka muxlisman turib. Aka, ana bitta 2004lar sizlarga ishlaring omad degan. Kimga? 2004. 2004larga ishlar omad. Zo'r. Молодец, gaziga bosinglar deng. Gaziga bosinglar, zo'r. Meni bitta qiz taylab ketganda, to'g'risini aytsam, Parangiz degan qizda shuni Parangiz nimaga Qodiralini taylab ketding deb gapirjarim iltimosda. Juda- Ya men hozir men Rahmat, shunaqa hurmat qilib to'xtatdingiz mashinani, rahmat. Men ya endi hozir uning oldiga borsam sen ko'rishmagansan deydi-da menga tushunasizmi? Bir ozgina mana mana. Ey Parangiz, meni omadimni ko'rdingmi? Keldi mana ochib. Mana artistlar qara ochib turibdi. Orqada artist emas. Bitta gapirjan. Parangiz Qodiraliga baxtli, Qodiralini yaxshi ko'rding? Parangiz, baxtliman. Qodirali seni yaxshi ko'rar ekan, deng. Qodirali yaxshi ko'rar ekan. Ko'rdingmi? Men aytdim-ku senga, men ashadiy onasiman dedim-ku. Tilpanim yo'q-da, meni nimirim yozman, tilpanim taylab Mayli, jarasiz. tashlab qo'yamiz. Nimirim yozib bo'lmasa siz qanday taylaysiz? Ya kibrmisiz? Yo'q, yo'q, ayting. Aka siz maynadan beri turibsizda, mana kino olyapmizmi bizlar aka qarab tur. Ya men buni muxlisiman-ku. Gapingizni ayting, ana. Ya ani gapim men hozir uyda ham taylab turaman aka. Tashlaymiz videoni. Ko'rishgan. Ya siz bilan gaplashmayapmiz aka. Men turib mana turib qarab Men turibsiz bilan odam. gaplashasiz. Ochka siz gaplashib kibrmisiz? Yo'q, Ha, nima ochka bilan gaplashasiz men bilan? nima gapingiz bor, ayting. Ya tag'on aka ko'zingiz ko'k ekanda. Bo'l. Ana Taylajon nima yozmang. Mayli, ayting. Qarang, bu prank edi. Akalar. Kamera bor. Juda qo'lingiz ko'tar, ko'tar, qo'lingiz ko'tar. Rostdan ham qo'rqib Qo'lingiz ko'tarib qo'yinglar, xafa bo'lishmaslik. Bo'ldi. Rahmat, ijodinglarga omad.